Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun sizni kutayotgan voqealarni bilishga tayyormisiz? Sevgi, pul, ish va kayfiyat borasida bugun hayot sizga qanday signal beryapti? Hozir birgalikda bilib olamiz. Eng muhimi, videoni oxirigacha ko'ring. Chunki aynan siz kutmagan joyda bugunning eng muhim xabari yashiringan bo'lishi mumkin. Burchingizni toping va bugun taqdir siz uchun nima tayyorlaganini bilib oling. Qo'y burchi vakillari, bugun sizni hech kim to'xtata olmaydigandek tuyuladi. Ichingizda g'alati bir kuch uyg'ongan, lekin bir narsani unutmang, o'zingizni temirdan yasalgan deb o'ylashingiz eng katta xatoyingiz bo'lishi mumkin. Oxirgi paytlarda hammani ortda qoldirishga urinyapsiz, lekin tanangiz asta-sekin signal beryapti. Bo'yningizdagi og'riqmi, boshingizdagi bosimmi, bular bekorga emas. Bugun biroz sekinlashing, yutqazmaysiz, aksincha o'zingizni qayta yig'ib olasiz. Munosabatlarda esa qiziq holat. Kimdir sizni tushunmayapti deb o'ylayapsiz, aslida esa siz o'zingizni ochiq aytmayapsiz. Ichingizdagini ichingizda saqlab yurish bugun foyda bermaydi. Bir og'iz samimiy gap ko'p narsani o'zgartirishi mumkin. Kimdir sizdan birinchi qadam kutyapti. G'ururingizni chetga sursangiz, vaziyat siz kutgandan ham chiroyli tomonga o'zgaradi. Pul masalasida ehtiyot bo'ling. Mayli-da deb qilingan xarajatlaringiz keyin asabingizga tegadi. Bugun pul qo'lda uzoq turmaydi, lekin shu bilan birga yangi imkoniyat eshigi ham ochiladi. Ish joyida sizni kuzatayotgan odamlar bor. Jim yurib katta natija qilayotganingizni payqashgan. Ayniqsa bugun aytilgan oddiy bir gap yoki taklif keyingi oylaringizni o'zgartirib yuborishi mumkin. Kechqurun esa o'zingizni odamlar orasida emas, yaqin inson yonida xotirjam his qilasiz. Bugun qalbingizni isitadigan bir lahza kutyapti, uni o'tkazib yubormang. Buzoq burchi vakillari, bugun sizni eng ko'p charchatadigan narsa ishning o'zi emas, odamlar bo'ladi. Kimdir bosim qiladi, kimdir kayfiyatingizni buzadi, yana kimdir siz qilgan mehnatni oddiy narsadek ko'rsatadi. Ichingizda hammasini tashlab ketaman degan fikr ham o'tishi mumkin, lekin shoshilmang. Bugun asab bilan qilingan qaror ertaga pushaymonlik keltiradi. Pul masalasida esa hayot sizni yana sinayapti. Oxirgi payt o'zim uchun yashay deb qilgan xarajatlaringiz bugun esingizga tushadi. Kartadagi pul ko'z ochib yumguncha yo'qolishi mumkin, lekin yaxshi tomoni bor. Bugun siz nimaga pul ketkazayotganingizni aniq tushunib olasiz. Shu tushuncha keyingi kunlarda cho'ntagingizni saqlab qoladi. Muhabbatda esa g'alati sokinlik, katta drama yo'q, baland gaplar yo'q, lekin aynan shu jimlik ichida eng muhim hislar yashiringan. Kimdir sizni kuzatyapti, gaplaringizni eslab yuribdi. Hatto siz sezmagan mayda narsalarga ham e'tibor beryapti. Bugun yurak bilan gaplashgan odam yutadi, sun'iylik esa darrov bilinadi. Ish taraflama esa qiziq vaziyat bo'ladi. Oldin sizga sovuq qaragan odam bugun birdan iliqlashishi mumkin. Bu tasodif emas, sizni endi boshqacha ko'rishmoqda. Shuning uchun bugun ortiqcha tortishuv emas, aqlli sukut foydali. Hamma gapni aytish shart emas. Kechga yaqin esa yo'l, sayr yoki oddiygina tashqariga chiqish kayfiyatingizni o'zgartirib yuboradi. Uyda siqilib o'tirmang. Bugun sizni kutayotgan kichik surpriz bor. Eng qizig'i, u umuman kutmagan joydan chiqadi. Egizak burchi vakillari, bugun sizni odamlar emas, o'z fikrlaringiz charchatadi. Miyangiz bir daqiqa ham tinchimaydi. Bir taraf harakat qil deydi, ikkinchi taraf esa to'xta, kuzat deb tortadi. Eng qizig'i, bugun siz aytmagan gaplaringiz aytgan gaplaringizdan ham kuchliroq ta'sir qiladi. Shuning uchun har kimga ichingizdagini to'kib tashlayvermang. Hamma ham sizni tushunishga tayyor emas. Bugun yuragingiz ham g'alati ishlaydi. Kimnidir sog'inishingiz mumkin, lekin tan olmaysiz. Kimdandir ranjishingiz mumkin, lekin kulib yurayverasiz. Lekin ichingizdagi hissiyotlar jim o'tirmaydi. Ayniqsa kechqurun bitta oddiy xabar yoki kutilmagan suhbat sizni butunlay boshqa kayfiyatga olib kiradi. Bugun sevgi baland gaplarda emas, mayda e'tiborda bilinadi. Pul taraflama esa omad asta-sekin yaqinlashyapti. Katta boylik emas, lekin foydali imkoniyat chiqadi. Eng muhimi, bugun yangi tanishuv yoki tasodifiy suhbat kelajakda sizga foyda olib kelishi mumkin. Shuning uchun bugun hech kimni mensimay o'tmang. Oddiy ko'ringan odam ertaga kerak bo'lib qoladi. Tanangiz esa signal beryapti. Ayniqsa bo'yin, bel va asab tizimi charchagan.
Telefonni qo'lingizdan qo'ymay yurishingiz sizni ichdan yemiryapti. Bugun ozgina dam olish sizni qayta tiriltiradi. Hamma narsani birdan hal qilish shart emas. Ish joyida esa ehtiyot bo'ling. G'iybat, ortiqcha gap va kimnidir muhokama qilish bugun sizga qimmatga tushishi mumkin. Jim ishlagan odam yutadi. Kechqurun esa o'zingizni yaxshi his qiladigan mashg'ulot bilan shug'ullaning. Bugun qalbingiz tinchlikni juda sog'ingan. Qisqichbaqa burji vakillari. Bugun sizning ichingizdagi iliqlik odamlarni o'ziga tortadi. Odatda hammani tushunishga urinadigan odamsiz, lekin bugun bu yanada kuchli seziladi. Kimdir siz bilan gaplashib yengil tortadi, kimdir esa yoningizda o'zini xavfsiz his qiladi. Lekin bir narsani unutmang. Hammaga yordam beraman deb o'zingizni unutib qo'ymang. Oxirgi paytlarda ichingizda yig'ilib qolgan charchoq bor. Pul masalasida esa bugun salbiy holatlar bo'lishi mumkin. Tejayman deb niyat qilasiz-ku, lekin baribir kutilmagan xarajat chiqadi. Eng yomoni, pul nimagadir majburan ketgandek tuyuladi, lekin vahima qilmang. Bu vaqtinchalik holat. Bugungi yo'qotish keyin kattaroq muammoni oldini olishi mumkin. Muhabbatda esa ehtiyotkorlik kerak. Ayniqsa juftingiz yoki yoqtirgan insoningiz bugun juda sezgir bo'ladi. Oddiy hazlingiz ham noto'g'ri tushunilishi mumkin. Bugun gapirishdan oldin 2 marta o'ylagan foydali, chunki bitta noto'g'ri gap sovuq muhit yaratadi. Lekin samimiy suhbat esa aksincha, orangizni juda yaqinlashtirib yuboradi. Ish taraflama esa sizni kuzatishmoqda. Jim yurib qilayotgan harakatingiz befoyda emas. Yuqorida o'tirgan odamlar sizni payqay boshlagan. Bugun aytilgan fikringiz yoki oddiy tashabbusingiz kelajakda katta foyda beradi. Ayniqsa, yangi tanishuvlar va obro'li odamlar bilan suhbat sizga yangi eshik ochishi mumkin. Kechqurun esa rejalar buzilishi ehtimoli bor. Kutilmagan yo'l yoki majburiy chiqish sizni biroz jahlingizni chiqaradi. Lekin aynan o'sha o'zgarish foydali natija olib kelishi mumkin. Bugun hayot sizni reja bo'yicha emas, kerak bo'lgan tomonga olib ketadi. Arslon burji vakillari. Bugun siz odatdagidan ham kuchliroq ko'rinasiz, lekin gap tashqi ko'rinishda emas, odamlar sizning ichingizdagi ishonchni sezadi. Ishxonada kimdir jim yurib sizni kuzatyapti. Sizning qanday gapirishingizni, qanday qaror qilishingizni va bosim paytida o'zingizni qanday tutishingizni. Eng qizig'i, siz buni hali bilmaysiz ham. Bugun birgina to'g'ri harakatingiz keyingi oylar uchun katta eshik ochib yuborishi mumkin. Jamoa bilan ishlashda hamma sizni yetakchi sifatida ko'radi. Lekin bugun buyruq berish emas, aqlli yurish yutadi. Ba'zi odamlar siz kutgandek tez harakat qilmaydi. Jahlingiz chiqishi mumkin, ammo shoshilmang. Hamma ham sizning tempingizda yashamaydi. Sabr qilganingiz foyda beradi. Pul masalasida esa qiziq vaziyat bor. Bugun kerak emas degan narsangiz ertaga juda kerak bo'lib qolishi mumkin. Ayniqsa, uy yoki oila bilan bog'liq xarajatlar kutilmaganda chiqadi. Hamyonni ochishdan oldin 2 marta o'ylang, chunki kayfiyat uchun qilingan xarid keyin bosh og'rig'iga aylanishi mumkin. Sevgi masalasida esa yuragingiz bugun jim ishlamaydi. Kimdir sizga mayda signal beradi. Oddiy gap, qarash yoki yozilgan bitta xabar sizni o'ylantirib qo'yadi. Eng xavflisi, siz ham befarq emassiz, ammo bugun katta qaror qilish shart emas. Ba'zi hislar shunchaki odamni tirikligini eslatish uchun keladi. Kechqurun esa o'zingizni majburlamang. Dam oling, kino, sayr yoki yaqin inson bilan oddiy suhbat ham kayfiyatingizni tiklaydi. Bugun siz sahnadasiz, faqat haddan oshib ketmang. Hamma narsani kuch bilan emas, vazminlik bilan ham yutsa bo'ladi. Parizod burji vakillari. Bugun odamlar sizni boshqacha ko'radi. Siz gapirmasangiz ham ichingizdagi kuch bilinib turadi. Atrofdagilar orasida kimdir sizning mehribonligingizni zaiflik deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Lekin bugun ular adashganini tushunadi. Chunki siz jim tursangiz ham vaziyatni boshqarishni bilasiz. Kun boshida kayfiyatingiz zo'r bo'ladi. O'zingizni yengil, erkin va kuchli his qilasiz. Lekin bir ehtiyotsizlik kayfiyatingizni buzishi mumkin. Telefon, karta yoki qimmatli buyumga e'tiborli bo'ling. Bugun 1 soniyalik beparvolik keyin uzun asabga aylanishi mumkin. Ish tarafda esa qiziq tomosha kutyapti. Odatda hammani bezovta qiladigan odam bugun birdaniga aqlli bo'lib qoladi. Hatto sizni hayron qoldiradigan gap aytish ham mumkin, lekin baribir hamma narsaga ishonib ketmang.
Bugun odamlar niqobini yaxshi yashiradi, ayniqsa ish joyida kimdir sizning sabringizni atay sinaydi. Agar jahlingizni yutsangiz yutasiz, bir og'iz ortiqcha gap esa obro'ga zarar qiladi. Sevgi tomonda esa vaziyat biroz issiq. Kimdir orangizga aralashishga urinadi, balki hasad, balki shunchaki qiziqish, ammo bugun munosabatni saqlab qoladigan narsa sovuqqonlikdir. Shubha bilan emas, kuzatish bilan yutasiz. Siz sezayotgan narsalar bekorga emas. Uyda esa tartibsizlik ko'zingizga juda qattiq tashlanadi. Hamma narsani joyiga qo'ygingiz keladi, lekin vaqt yetmaydi. Kechqurun esa mayda xarid sababli juftingiz bilan tortishuv chiqishi mumkin. Muammo pulda emas, bir-biringizni tushunmaslikda. Bugun siz uchun asosiy sinov bosiqlik. Hamma narsaga javob qaytarish shart emas. Ba'zan eng katta g'alaba indamay turib ham ustun chiqishdir. Tarozi burji vakillari. Bugun siz odamlarga odatdagidan sokinroq ko'rinasiz, lekin ichingizda juda ko'p narsa aylanmoqda. Bir tomoningiz hammasi joyida deyapti, boshqa tomoningiz esa nimadir o'zgarishi kerakligini sezmoqda. Eng qizig'i, siz bugun yolg'onni juda tez ushlaysiz. Kimning gapida samimiyat yo'q, kim sizni ishlatyapti, kim faqat kerak paytda yozadi, hammasi bilinadi. Bugun energiyangiz biroz pastroq bo'lishi mumkin. O'zingizni majburlamang. Har safar kuchli ko'rinish shart emas, ba'zan odam o'zini asrashi ham yutuq. Kechqurun issiq ovqat, tinch musiqa yoki yaqin inson bilan oddiy suhbat sizni boshqalardan ko'ra ko'proq tiklaydi. Ish tarafda esa vaziyat butunlay boshqacha. Bugun miyangiz juda tiniq ishlaydi. Odatda cho'zilib ketadigan ishlarni birdaniga hal qilishingiz mumkin. Ayniqsa, sizni oldin mensimagan odamlar bugun fikringizga quloq sola boshlaydi. Ofisdagi yashirin raqobat ham kuchayadi. Kimdir sizning muvaffaqiyatingizni jim kuzatyapti, lekin siz bugun o'zingizni yo'qotmasangiz, hamma o'yinni siz yutasiz. Sevgi masalasida esa ehtiyot bo'ling. Yolg'iz bo'lsangiz, bugun yuragingizni qattiq qiziqtiradigan inson chiqib qolishi mumkin. Ammo tashqi ko'rinishga uchib ketmang. Avval uning hayotida yana kim borligini bilib oling. Aks holda keyin nega oldin aytmading degan og'riqli savol qoladi. Oilada esa begona odamlarning aralashuvi kayfiyatni buzishi mumkin. Har kimning gapini uyga olib kirmang. Ba'zi insonlar maslahat bermaydi, shunchaki buzadi. Bugun siz uchun eng katta qurol vazminlik. Baqirgan emas, jim turib hamma narsani tushungan odam yutadi. Siz esa aynan shunday holatdasiz. Chayon burji vakillari. Bugun siz tashqaridan sokin ko'rinsangiz ham ichingizda butun boshli urush ketmoqda. Bir tomoningiz hammani tushunishga harakat qiladi, boshqa tomoningiz esa endi yetadi deyapti. Eng qizig'i, bugun odamlar sizning kayfiyatingizni yashira olmaydi deb o'ylaydi, lekin ular yana adashadi. Siz ichingizdagi gapni juda yaxshi bekitishni bilasiz. Bugun asabni ehtiyot qiling. So'nggi paytda hamma narsani ichingizga yutib kelgansiz. Endi tanangiz signal bera boshlaydi. Charchoq, uyqusizlik yoki kayfiyatning birdan tushib ketishi bu bekorga emas. O'zingizni robotdek ishlatishni bas qiling. Bugun ozgina dam olish ertangi katta muammoni oldini oladi. Pul tarafda esa kutilmagan xarajat chiqishi mumkin. Ayniqsa yaqin insonning sog'lig'i yoki oilaviy masala sababli hamyon ochiladi. Lekin vahima qilmang, avval yig'ib qo'ygan narsalaringiz aynan shunday kun uchun edi. Siz o'ylagandan kuchliroq zaxiraga egasiz. Sevgi masalasida esa bugun yuragingiz yumshaydi. Kutilmaganda romantik uchrashuv, eski hissiyot yoki birgina qarash butun kayfiyatingizni o'zgartirishi mumkin. Eng xavflisi, siz bugun o'zingizni himoyasiz his qilasiz, ammo ba'zan aynan shu holat odamni chinakam yaqinlashtiradi. Har narsani analiz qilavermang, ba'zi tuyg'ularni yashab ko'rish kerak bo'ladi. Ishda esa siz porlaysiz. Odamlar bugun siz bilan ishlash osonligini sezadi. Gaplaringiz o'tadi, fikrlaringiz qabul qilinadi. Hatto sizni oldin mensimagan odam ham bugun maslahat so'rashi mumkin. Lekin bitta narsani unutmang, hamma kulib gapirgani bilan samimiy emas. Nozik signallarga e'tibor bering. Kechqurun esa o'zingizni eski davrga qaytgandek his qilasiz. Kulgi, oddiy hazil yoki yaqin inson bilan samimiy vaqt ichingizdagi muzlarni eritadi. Bugun siz uchun eng katta dori qalbni qiynamaslikdir. O'qotar burji vakillari.
Bugun oddiy kun emas. Siz odatda hammani kuldirib yuradigan, bo'ldi endi bir gap bo'lar deb yashaydigan odamsiz. Lekin bugun hayot sizni biroz jiddiyroq bo'lishga majbur qiladi. Ayniqsa pul masalasida. Qo'lingizdan chiqib ketayotgan pullarni ko'rib, ichingizda endi yetar degan hissiyot uyg'onadi. Oldin e'tibor bermagan narsangiz bugun ko'zingizga kattaroq ko'rinadi. Kimdir sizdan yordam kutadi, kimdir esa sizni sinab ko'radi. Eng qizig'i, sizni doim yengil ko'rgan odamlar bugun asl kuchingizni sezishni boshlaydi. Ish tarafda esa sizni kuzatishmoqda, hamma gapirmaydi, lekin ko'pchilik ichida siz haqingizda fikr shakllantiryapti. Bugun dangasalik qilsangiz, keyin afsus qilasiz. Chunki bugun qilgan harakatingiz yaqin kunlarda katta eshik ochib berishi mumkin. Siz esa hali buni bilmaysiz. Sevgi masalasida esa vaziyat nozik. Sizning bir odatingiz kimnidir ichidan ranjitib yuribdi. O odam ochiq aytmasligi mumkin, lekin bugun sovuqroq munosabatni sezishingiz ehtimoli bor. Nima bo'ldi deb hayron bo'lmang. Ba'zan siz hazil deb aytgan gap boshqaning yuragiga tegadi. Agar bugun biroz mehrliroq bo'lsangiz, juda katta janjalning oldini olasiz. Kechga yaqin esa kayfiyatingiz o'zgaradi. Bir payt energiyangiz oshadi, bir payt hamma narsadan charchagandek bo'lasiz. O'zingizni majburlamang. Tanangiz sizga signal beryapti. Har doim yugurib yashab bo'lmaydi. Ba'zi narsalarni sekinlashtirish ham kuch belgisidir. Bugun aynan shuni tushunasiz. Tog' ichkisi burji vakillari, bugun sizning sabringizni sinaydigan kunlardan biri bo'ladi. Siz tashqaridan sovuqqon ko'rinsangiz ham, ichingizda juda ko'p gap yig'ilib qolgan. Bugun aynan shu yig'ilgan hissiyotlar yuzaga chiqadi. Kimdir sizni tushunmagandek tuyuladi, yana kimdir ataylab asabingizni o'ynayotgandek bo'ladi. Lekin eng qizig'i, siz odatdagidek portlamaysiz. Ichingizda hozir jim tursam yutaman degan hissiyot kuchli ishlaydi. Pul masalasida esa yengil nafas olasiz. Oxirgi paytlarda miyangizni band qilgan bir muammo asta-sekin yechim topadi. Balki kutilmagan joydan pul keladi, balki eski qarz qaytariladi. Lekin bugun siz bir narsani tushunasiz. Pul yo'q paytda odamning kayfiyati ham boshqacha bo'lar ekan. Shu sabab bugundan keyin xarajatga boshqacha qaraysiz. Ish tarafda esa sizni sinashadi. Kimdir fikringizga qarshi chiqadi, kimdir sizni chetga surmoqchi bo'ladi. Lekin sizning eng katta qurolingiz shovqin qilmasdan yutish. Bugun baland gapirgan emas, aql bilan ish qilgan odam kuchli bo'ladi. Siz esa aynan shunaqasiz. Sevgi tarafda esa yuragingiz tinch emas. Xayolingizdagi odam bugun miyangizdan chiqmaydi. Bir qarash, bir yozishma yoki oddiy gap ham ichingizni ag'darib yuborishi mumkin. Lekin siz yana odatdagidek hislaringizni yashirasiz. Go'yo hech narsa bo'lmagandek yurayverasiz. Aslida esa ichingizda katta gap bor. Kechga yaqin esa oilada biroz siqilish hissi paydo bo'lishi mumkin. Sizni tushunishmayotgandek tuyuladi. Shu payt jim yurish emas, gaplashish kerak bo'ladi. Chunki bugun aytilmagan gap ertaga katta masofaga aylanishi mumkin. Qovg'a burji vakillari, bugun hammadan boshqacharoq porlaysiz. Sizni ko'pchilik tushunmaydi, lekin aynan shu sirli tarafingiz odamlarni tortadi. Bugun qayerga kirsangiz ham odamlar sizga qarab qoladi. Balki kiyimingiz, balki gapirish uslubingiz, balki shunchaki energiyangiz sabab. Eng qizig'i, siz buni sezmagandek yurayverasiz. Bugun ichingizdagi o'zim bilaman degan kayfiyat juda kuchli bo'ladi. Kimdir sizga maslahat beradi, lekin siz baribir o'zingiz istagan yo'ldan ketasiz. Va to'g'risi, bugun bu sizga foyda beradi, ayniqsa ish yoki pul masalasida omad siz tomonda. Kutilmagan taklif, yangi tanishuv yoki oddiy suhbat ham sizga foyda olib kelishi mumkin. Shuning uchun bugun uyga qamalib olmang, odamlar orasiga chiqing. Sizni kerakli odam kuzatyapti. Sevgi tarafda esa vaziyat juda qiziq. Siz odatda hislaringizni ochiq ko'rsatmaydigan odamsiz, lekin bugun ichingiz yumshaydi. Kimningdir yonida o'zingizni xavfsiz his qilasiz, go'yo uzoq vaqtdan beri aynan shu tinchlikni qidirgandek bo'lasiz. Lekin bir narsaga ehtiyot bo'ling, ortiqcha o'ylamang. Siz ba'zan oddiy narsani ham murakkablashtirib yuborasiz. Do'stlar bilan vaqt yaxshi o'tadi. Kimdir sizni kuldiradi, kimdir esa ichingizdagi stressni unutishga yordam beradi. Ammo kechga yaqin biroz sovuqlik sezishingiz mumkin. Ayniqsa, yaqin insondan kutgan e'tibor kelmasa, ichingizda demak menchalik o'ylamas ekan degan hissiyot paydo bo'ladi.
Bugun tanangiz ham siz bilan gaplashadi. Charchoqni inkor qilmang. Siz robot emassiz. Hammani qutqarishga urinishdan oldin o'zingizni tiklab olishni o'rganing. Chunki bugun sizning eng katta kuchingiz ichki xotirjamlik bo'ladi. Baliq burchi vakillari bugun yuragi bilan yashaydigan odam ekanini yana bir his qiladigan baliqlar bo'ladi. Siz tashqaridan sokin ko'rinasiz, lekin ichingizda mingta o'y yuradi. Bugun esa shu o'ylar yanada kuchayadi. Ayniqsa bir inson sabab. Kimdir sizni o'ylantiryapti, bezovta qilyapti, lekin baribir undan voz kecha olmayapsiz. Eng yomoni buni hech kimga ayta olmaysiz. Sevgi tarafda bugun jimlik juda ko'p narsani anglatadi. Siz gap kutasiz, e'tibor kutasiz, lekin qarshi taraf siz o'ylaganchalik harakat qilmaydi. Shu payt ichingizda faqat men harakat qilyapmanmi degan savol tug'iladi va bu savol kayfiyatingizni buzadi. Lekin bugun bir narsani tushunasiz. Majburlab sevdirib bo'lmaydi. Kim sizniki bo'lsa, sizni yo'qotishdan qo'rqadi. Pul masalasida esa ehtiyot bo'ling. Uy yoki oila bilan bog'liq xarajatlar kutilmaganda ko'payadi. Bir qarasangiz pul qo'ldan chiqib ketgan bo'ladi. Siz esa odatdagidek keyin toparman deb yengil qaraysiz. Lekin bugun bu xato bo'lishi mumkin. Har bir xarajatni o'ylab qiling. Ish joyida esa hamma ham sizga do'st emas. Yuzingizga kulib gapirayotgan odam ichida siz bilan raqobatlashayotgan bo'lishi mumkin. Bugun ayniqsa sirlaringizni hammaga aytib yurishdan ehtiyot bo'ling. Sizning yaxshi niyatingizdan foydalanadiganlar bor. Tanangiz ham bugun dam so'raydi. Oxirgi paytlarda ichingizda juda ko'p stress yig'ib yuborgansiz. Charchoqni kulib yashirish mumkin, lekin tana baribir signal beradi. Bel, bo'yin yoki bosh og'rig'i bezovta qilishi mumkin. Bugun o'zingizni majburlamang. Kechga yaqin esa oiladan keladigan oddiy mehr sizni yumshatadi. Bir piyola choy, oddiy suhbat yoki yaqin insonning yoningizda bo'lishi hamma stressni unutishga yordam beradi. Sizga esa aynan shu kerak edi. Aziz kuzatuvchilar, agar videodagi gaplar sizga to'g'ri kelgan bo'lsa, demak bugun koinot siz bilan gaplashdi. Videoga like bosishni unutmang va qaysi burch sizga eng yaqinligini kommentda yozib qoldiring. Ertangi prognozlarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'ling. Eng qiziq voqealar hali oldinda. Omad hamisha hamrohingiz bo'lsin. Xayr, salomat bo'ling.